havo mavjlarida ozodlikning chodir xayoli. Assalomu alaykum. Dasturni men Abdulla Iskandar olib boryapman. Inson umri poyonli, qo'shiq umri poyonsiz. Qo'shiq qanday yaraladi? Qaysi noat bo'yicha qo'shiq el og'ziga tushadi? Nega biz eski ohanglardan ayrilgimiz kelmaydi? Nega ularni doimo ichimizda xirgoy qilamiz? Chodir xayolning tanish qo'shiqlar deb nomlangan sahifasida ana shular haqida gaplashamiz. Hamma kim to'g'risida gapiryapti, san'at to'g'risida gapiringlar. Nima qo'shiq aytyapsan? Sen kimsan? Nimani ko'rsatyapsan? Ichki dunyoyingni ko'rsatyapsanmi? Qo'shig'ingmi yoki kiyimingmi? Chodir xayolning bugungi mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Kumush Razzoqova. O'z faoliyatini 1978 yılda başlayan taniqli xonandaning ismi O'zbekiston show biznesidagi qator voqealari sabab yana tilga tushdi. Amerika ovoziga suhbat bergan qo'shiqchi Nargiz Zokirova o'z ijodini Kumush Razzoqova bilan birgalikda boshlaganini aytgan bo'lsa, O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning manmansirab "Men o'zbek xalqining yagona yulduzman" degandan keyin muxlislar o'zbek san'ati osmonidagi yulduzlar ko'p ekani va ulardan biri shubhasiz Kumush Razzoqova ekanini urg'ulashdi. Xullas, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Kumush Razzoqovaga beradigan savollarimiz ko'p bo'lgani bois u kishiga telefon qildik. Yulduzxon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bormisiz siz? Nima qilyapsiz? Borman. Hech qayerga ketganim yo'q. Toshkentdaman. Har doim shu yerdaman. O'zbekistondan chiqqanim yo'q. Endi ko'pchilik u yoq yoqqa ketib qolgan, Rossiya, bir xilla Amerika ketgan deydi-yu, men O'zbekistondaman. Men Toshkentsiz yashamayman. Men Nargiz Zokirova sizni eslabdi. Men Amerika ovoziga intervyu berganda Nargiz Zokirova. Ha. Aytdiki, men ruscha kuyladim, unutma menini. Kumush Razzoqova o'zbekcha kuyladi deb. Men o'zbekcha aytganman. Film chiqqanlarida o'zi birinchi rus tilida olingan edi. Endi O'zbekiston bo'ylab nima prokatdi, o'sha o'zbek tilida bo'lish kerak edi. Faqatgina unutma men emas, endi bu bir 3-4 ta qo'shig'i bor. Ular Jonginam nedir osmon, Что такое облака degan, 8-chi tramvay degan qo'shiq bor edi. Endi men o'zbek tilidagi variantini aytganman. O'sha o'zbek tilidagi unutma meni qo'shig'i ommaviy bo'lib ketgan, chunki endi rus tilida aytilgan qo'shiq bu film ichida qolib ketgan. Uni hech kim rus tilida aytgan emas. Chunki Nargiza kichkina edi, unda gastrolda yurgan. Eslaysizmi Nargizni hozirgi bilan ancha farqli albatta. Albatta, endi bir umr o'tgan, bir sahnada ham, hayotda ham o'zgarishlar katta bo'lgan. Lekin men o'sha aytmoqchimanki, o'sha unutma meni qo'shig'i o'zbek tilida ommaviy bo'lib ketgan, chunki o'sha paytda men juda ko'p gastrolda yurardim. Har kuni bir 3-4 ta konsertda albatta bu qo'shiqni ijro etardik. U paytda jo unaqangi kliplar, mana shunaqangi nimalar unaqangi rivojlanmagan edi. O'shaning uchun tomoshabinlar ham uni faqat radioda eshitishi mumkin edi yoki konsertda eshitishi mumkin edi. O'shaning uchun o'sha unutma meni qo'shiq juda ommaviylashib, mashhur bo'lib ketgan qo'shiq. O'zim ham yaxshi ko'raman. Hali ham so'rashadi bu qo'shiqni. Ali Hamrayev, kinorejissyor, hozir Moskvada u kishi. Aytadiki, men bu kinoni shunchaki qo'l uchida qildim, Vodillik kelinni. Shunaqa mashhur bo'lib ketganini o'ylamagandim. Film, hammaga yoqqan film. Bu endi balkim musiqali bo'lgani uchun, qo'shiqlari chiroyli bo'lgani uchun, balkim shu tarafdan ham ommaviylashib, keyin vodiyda olingan o'zimiz sayllarimiz haqida, o'shaning uchun nima deydi u, odamlarimizga yaqin bo'lgan film, endi xalqoniy bo'lgan desa bo'ladi. Etdi o'sha askiyachilarni nimasi konkursi deymiz, o'sha sahna chiqishlari, o'sha artistlarni chiqishlari, Botir Zokirov bir o'sha oxirgi marta o'sha syomkalarda qatnashganlar kinoda 85 yilda vafot etgan bo'lsalar, 84 yilda bu film chiqqan. O'shaning uchun Botir Zokirov ham tiriklayin o'sha vodiyda odamlar ko'rgan bu o'zimizni sevikli xonandamiz bo'lgan, o'shaning uchun xalq artisti. Bu tomondan ham balkim bu film mana shunaqangi sevikli film bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Ha, qo'shiqlarini masalan siz kuyladingiz, Nargiz Zokirova, keyin taqlidan hatto prezidentni qizi ham kuyladi. Ya'ni bu qiziq taqdir bo'ldi. Duet ham bo'lib ketgan. Rashid Xoliqov bilan Shahzod guruhi bilan duet ham etishgan ular har xil qilib. Balki kupletlarni endi so'zlarni ozgina nima joydan u yoq-bu yoqqa qo'yib
Endi men hammasini ko'rganman, eshitganman. U qo'shiq yaxshi nima deyman endi. Yaxshi qo'shiq yetishsin, mayli. Shukrlarda bir-biriga ha, shu gap to'g'ri. Bugun shukrlarda mana birinchidan xotin-qizlar qo'mitasida mana bu qo'shiqchi Rayhonning kiyimini muhokama qilishibdi. 18 may kuni Turkiyada bergan konsertida mana bu nimada kiyib chiqqan ekan, arabcha kiyim raqs qilgan va yarim yalag'och deyishyapti. Keyin undan oldin bilmadim, men ko'rganim yo'q, men internetda ko'rdim, bitta o'zim ham kasblarim ham edi. Gapirib o'tishibdi. Men Tamara xonimni rasmini ko'p qo'ydim-da, Facebookga ham ko'p qo'ydim. 39-yilda taniqli rassom Gerasimov chizgan o'sha arabcha raqs tushayotganini aks etganda, ham yarim yalang'ochda, ya'ni san'atkorni sahnadagi xulqini bu qadar muhokama qilish shartmi, deyapman-da. Endi bu kiyim yurish sahnada o'zini tutish bu baribir san'atkorga bog'liq. Endi tomoshabinni nima deydi, hukmlarini mana shu mana shunga nisbatan kiyimgami, o'zini tutishigami, o'zini nima deydi, ruscha aytganda bu rublyom golosuyet deydi-yu. Boradimi konsertga yo'qmi, baribir tomoshabinga bog'liq. Yoqtiradimi, yoqtirmasa bormaydi, yoqtirsa boradi. Bu endi bu bunaqa narsa, hammani o'zini ichki didi bor. Kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi, kimdir umuman befarq bunga, bilasizmi? Bu o'shaning uchun bu odamlarga bog'liq. Agarda yoqmasa, ertaga bu san'atkorga odamlar bilet olmaydi, bormaydi. O'zidan o'zi san'atkorga yo'q bo'lib ketadi, bilasizmi? Hozir boshqacharoq ham nima vaziyat yuzaga chiqdi-da, mana bu ijtimoiy tarmoqlar rivojlangandan keyin bir global hodisa yuz berdi. Oldin masalan siz u katta qo'rg'ondagi bitta kichkina stadionda qo'shiq aytsangiz, o'sha yerdagilar bilardi, 300 kishi nima bo'lganini bilmasdik. Hozir hammaning qo'lida telefon bor, 5 minutda dunyoni hamma yoqda nima dedingiz, nima gapirdingiz, hammasi chiqib ketyapti-da. Gapirmang buni. Mana bir har kuni mana yo bu yoqqa do'stlarimniki mehmonga borsam hamma rasmga oladi. Men bilamanki, hozir mana men rasmga tushdim. Kechki payt hammani Instagramida, Facebookida qattadir menga chet eldan mani bugun Toshkentda olgan rasmimni o'zimga menga yuborishadi. Bilasizmi, ko'rmagan rasmimni, lekin men tushgan rasmimni u yerda juryda o'tiribmanmi qattadir menga Moskvadanmi yoki Amerikadan yuborishadi. Mana qani, men seni ko'rdim bu yerda, bu yerda. Hozir o'zi san'atkorga qiyin, bilasizmi? Men o'zimni har doim ko'chaga chiqsam, men sahnada deb his qilaman de. Nima deydi, oddiy kiyina olmayman yoki oddiy yura olmayman bir xil paytlarda. Magazinga kiraman, u bir narsa olgani uyga mayda chuvdani oldimga bir qanaqadir qizcha chop keladi-de, "Kumush opa, siz mana rasmga tushing" deydi. Men rasmga tushaman, ichimda bilaman, hozir men bu mana rasmga chiqyapman. O'zimcha ichimdan titrab ketaman, deyman, "Voy, men o'zimga qaramadim-u, yo' bu yog'imga chochimni taramadim-u, yaxshi qilib nima, endi men o'zimga unaqangi qaramay yurmayman-u, ko'chaga chiqsam ham baribir o'zimga yaxshi qarab turaman, chunki bilaman, men hozir mana rasmga tushdim, kechki payt internet to'lib ketadi, mana shu do'konlariga yuboradimi, u yoqqa yuboradimi, mana men kumush ozoqova ham tushdim" deb. O'shaning uchun men o'zimga san'atkorga bugun qiyin, har doim o'ziga nima deydi, o'zini bo'sh tutmaydi. Bo'lmaganmi? Har doim mana biz bilgan, sevgan kino artistlar, o'sha Yuriy Kulullardan tortib hammasi Charlie Chaplinlargacha shunaqa mashhurlikni to'lov emasmi bu? Endi bu mashhurlikni bir tomoni. Aytadi-yu, nimani xohlagan bo'lsang, shuni nima qilding. O'zing mashhurlikni xohladingmi? Mana yaqinda ham Nargiz Zakirova to'g'risida Moskvalik bir Chelovek zakon degan nimasida ko'rdim. Nargiz mana shu Instagramda u to'g'risida yomon narsalarni gapirgan odamlarga nima qilib kuyinib gapirdi, u to'g'risida yomonlarni gapirishganini. Oxirida o'sha передачаni olib boradigan, ko'rsatuvni olib boradigan Pimanov aytdi, "Men bir so'z bilan Nargizga ham murojaat qilmoqchiman. San o'sha mashhurlikni xohlading, san sahnaga chiqding, san mana shu darajaga yetaman" deding. "Mana yetding. Bu mana o'sha mashhurlikni bir tomoni. Har xil gaplarni yozishadi. Endi bunga e'tibor berish senga bog'liq o'zingga. E'tibor berasanmi yo e'tibor bermaysanmi, kuyinasanmi yo'qmi? O'shaning uchun bu albatta mashhurlikni bir tomoni. Buni qabul qilish kerak. Buni nima deydi, hech ilojisi yo'q bu siz yashash. Yaqinda yana bitta voqea bo'ldi, endi bu ham o'sha internet virtual olamda Sheral Jo'rayevni o'g'li Shohjahon Jo'rayev o'zini bitta kostyumini ko'rsatib videoga tushib, "Buni faqat men kiyishim kerak, boshqalar kiymasin" deb odamlarga nima
ultimatum koydu da. Keyin bu ondan keyin bunga qarshi uni takrorlab taqlid qilib uni kalaka qilishdi nimada virtual dunyoda ki undan xafa bo'lib nega meni yomon ko'rasizlar deb yana videoga chiqdi undan batar kulgiga sabab bo'ldi. Ya'ni bunga bunaqa holatlarga nima munosabat bildirasiz endi siz? Siz bir kiyimini, mani kiyimimni kiymang degan odamni eshitdim. Manimcha odamlarning qiladigan ishi yo'q mu birlar bilmayman, bu ham kiyim to'g'risida gapiradi. Hamma kiyim to'g'risida gapiryapti. Sana to'g'risida gapiringlar. Nima qo'shiq aytyapsan? O'zing nimani, nima deydi, sahnada sen kimsan, nimani ko'rsatyapsan? Ichki dunyoyingni ko'rsatyapsanmi, qo'shig'ingmi yoki kiyimingmi? Shu narsalarni ham nima deydi, endi manimcha odamlar qiladigan ishi yo'q. Zerikkanlaridan bo'lsa kerak, mana shu narsalarni umuman mana shu narsalarni nima deydi, absurdat qilish kerak emas, bilaman, chunki bu kulgi. Muhokamalar juda bir-biridan qiziq. Mana siz o'z vaqtida trioda qatnashardingiz, siz yoningizda yana ikkita qiz qo'shiq aytardi. Hech kim hech narsa e'tiroz bildirmagan, lekin bugun aytaylik, Rayhon bilan Lola Yo'ldoshova birga qo'shiq aytganda mana bular lezbi ekan degan gap chiqarib yuborishdi. Men hozir aytmoqchimanki, balkim bizani ham muhokama qilishgandir, lekin o'sha paytda internet yo'q edi. Umuman telefonlar ham yo'q edi bunaqangi, mana shu uyali. Balkim orqamizdan kimdir gapirgandir. Endi biz shu zamon turgan, yaxshi ham o'sha payt yo'q ekan, biz bilmaganmiz, tinchgina ishlab yurganmiz. Kimdir bizani yoqtirgan, kimdir yoqtirmagan. Endi o'sha paytda uni bilish mumkin emas edi jo unaqangi. Endi kimdir gazetada yozmasami, qanaqangidir maqolamdan chiqmasami. Endi bilasizmi, keyin biz nima deydi, davlat nimasida ishlagan biz maosh olardik. Hamma nima deydi, kasblarga o'xshab biz maosh olardik. Bizani planimiz bo'lardi gastrolda konsert berishimiz uchun. Men aytmoqchimanki, biz podkontrolni san'atkorlar bo'lganmiz. Bizda xudsovetlar bor edi, madaniy kengash deymiz hozir. Bizani har bitta programmamiz, har bitta aytgan so'zimiz, notalarimizni muhokama qilishardi. Keyin faqatgina o'sha nima deydi, qo'llangan programmani sahnaga olib chiqardik. Endi hozir bilmayman bunaqangi nima deydi, kengashlar yo'q. Endi san'atkorlar, yosh ayniqsa san'atkorlarimiz bir tomondan yaxshi-yu, ozod nima deydi, ijod qilishi mumkin. Bir tomondan yomon tomoni ham bor, nima deydi, o'sha mana shu kunlarda yana navbatdagi bir ashulachi telefonini kimdir muhokama qilish kerak yoshlarni, bilasizmi? Telefonini yo'qotib qo'yibdi yana bitta navbatdagi ashulachi va u telefonni kimdir topib olgan va hamma rasmlari o'sha kiyimsiz yalang'och tushgan rasmlari hamma butun nima el og'zida elak bo'lyaptida telegramlarda, voy shunaqa ekan deb. Endi u kishi aytyapti, men telefonimni yo'qotib qo'ydim, shaxsiy telefonimda shunaqa rasmlarim bo'lishi mumkin-ku deb. Bilasizmi, bu juda og'ir, nima bu butun dunyo nima bu shov-shuv narsalar, Gollivudlik yulduzlar ham bir rasmlari qayerdir chiqib ketadi. Endi bu mash progressga bog'liq bo'lsa kerak, bilmayman, agar endi bu baribir tarbiyaga bog'liq. Agar odamni tarbiyasi bundoqroq bo'lsa, o'zini yalang'och rasmga o'vradi. Kimdir tarbiyasi boshqacharoq bo'lsa, nima kerak bor o'zini o'sha nima deydi, yalang'och rasmlarni olish kerakmi, bilmadim. Kitob o'qish kerak. Ko'proq o'ziga nima deydi, o'zini o'qitib, o'zini nima o'qish kerak, ijod qilish kerak. Menimcha bu vaqt ko'pligidan bo'lsa kerak, hozir yoshlarimiz bilmayman. Yana bu texnika ham bilasiz, yana bitta kunlarda bitta texnika ham qiziqarli, lekin yana bitta mavzu chiqdi shu kunlarda. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova, "Ey o'zbek xalqi, meni bulg'ama, men seni yagona yulduzingman" deb sansirab gapirdi va bu narsa ham ijtimoiy tarmoqlarda u kishiga qarshi kampaniyaga duch keldida. Nimaga u xalqni tanitiradi deb. Bilmadim, yo'q, bilmadim, hali o'qiganim ham yo'q, bilmadim. Va siz haqingizda mesela negativ holatlar chiqqan paytda shunaqa degingiz kelganmi siz ham? "Ey xalq, meni bulg'ama, 30 yil xizmat qildim." Yo'q, men buni hali eshitganim, lekin men endi bu Pugachyovga nima tahlil qilingan bo'lsa kerak, Pugachyov ham aytgan-u, "Spokoyna strana, ya u tebya odna" deb ashula aytgan-u. Men yagona yulduzingman degani boyiz sizni eslashdi. Aytdiki, Kumush Razzoqova, Nasiba Abdullayeva, qolaversa Botir Zokirovlar, ya'ni yulduzlar ko'p osmonda degan gaplar chiqdi. Albatta.
albatta, endi bu endi aytaman bu har bitta insonning o'ziga bog'liq, o'zini didiga, o'zini tarbiyasiga bog'liq. Bundoq deydi, bundoq deydi. Balki o'sha Rossiyadagi san'atkorlar ham xabar bo'lishgandir o'sha payt, Alla Pugachyova mana shunaqa qilib yetib chiqqandi. Ya u tebya odna, spi spokoyna strana. Endi bu bugun gapirishadi, ertaga esidan chiqadi, lekin bu qanaqangidir albatta odamlarni ichida, ko'nglida qanaqangidir nimalarni qoldiradi, yuzini qoldiradi. Balkim mana shu so'zlardan keyin kimdir ko'ngli qolar bu san'atkordan, kim biladi. Endi baribir bu aytmoqman, yana bir bor nima, tomoshabinlar o'zini pulimdan ovoz beradi, bilasizmi? Yoqmadimi, nimasi gapi yoqmadimi, kiyimi yoqmadimi, o'zini tutishi yoqmadimi, ertaga bilet sotib olmaydi, bormaydi konsertga. Mana shu faqangi mana shunaqangi narsa mana menimcha. Boshqa tarafdan mana bu reklamaning kuchi bilan kelishyapti va ayni paytda odamlarda ikkita e'tiroz bor bu qo'shiqlarga. Birinchidan fonogramma bo'layotgani, deyarli odamlar suv tushirilayotganidan xafa. İkincidən tekstlər almayı, calmayı dedi. Məsələn, siz özünüzə qoşuq tanlayəndə bu qoşuq qoşuqdan təşqarı mətn xalı deyən bir sənət əsəri, məsələn, Usman Əzimovun şiirləri, şiir tərzi deyən bir normal, mükəmməl, yəni. Bunları o qoşuqdan ajratsanız bir almayı, calmayı gəp qalıb qalıbdı. Yəni bu məsələdə sizin fikirləriniz varmı? Birinci var, mən etməkçiman ki, yana bir var. Bizə şairlərimizdən nima deydi, ishlardik biz mana Usmon Azim, Yulduz Usmonova, Muhammad Yusuf mana juda ko'p ishlaganlar o'sha paytlarda. Hozir bilmayman, nima shu yoshlarimiz ishlaydimi shoirlar bilan? Ko'pincha o'zligi yozishadi. Aytaman, bu mana shu texnikani rivojlanib ketgani juda ham bir tomondan salbiy bir nimasini tarafini berdi. Chunki texnika rivojlanib ketib, fonogramma ko'payib ketdi. Chunki fonogramma yozish oson bo'lib ketdi. Shu so'zlarni ham hamma aytmoqchi, yana bir bor. Biz nima madaniy kengashdan o'tardik. Har bitta so'zimiz. Hozir qanaqa kengashlar yo'q. O'sha o'zi yozdimi so'zni, kimdir yozib berdimi, kimdan bu qattan bu so'zlarni olgani. O'shaning uchun bu nazorat bo'lish kerak menimcha bu tarafdan. O'sha shoirlarimizmi? O'shani oltin o'rtaligi qaraydi. Nazorat bo'lsa, u yog'i diktatura bo'lib ketadimi? Rivojlanmay qoladi, erkinlik zarur. Bu diktatura bo'lmasligi uchun bu nazoratni nima deydi? Tomoshabinlar, odamlar qo'llagan insonlar nazorat qilish kerakdi. San'atkorlar, shoirlar, o'sha she'rlarni shoirlar nazorat qilsin. Musiqasini kompozitorlar nazorat qilsin. O'zini tutishini, kiyinishini o'sha sahnada ko'p yil ishlagan san'atkorlar nazorat. Bu nazorat qattiq qo'llik degani emas. Bu nazorat degani bu yordam berish tarafidan nazorat, bilasizmi? Bu o'sha yosh san'atkorga yo'q, bunaqa qilmagin deyishmas. Boshqacharoq qilgin, mana bundoq qilgin deb qanaqangidir yo'llanma, qo'llanish, o'sha ozgina turtki berish, balkim o'sha kerakli tomon taraf o'zi topoladi keyin baribir, bilasizmi? O'sha yosh ijodkor bo'lsa, agar rostdan ham o'sha talantli bo'lsa, qattandir nima deydi, chetdan kelmagan bo'lsa, hozir bir xilli bor, umuman men bir xil paytida ko'raman deyman. Voy xudoyim, deyman, asfalt qiladigan odam yo'q, bular ashula turadi, deyman. Mana shu qangilar ham bor. Yulduz Usmonova Amerika ovozi muxbiriga aytdi. Aytdiki, 30 million xalqni 15 million ashula aytyapti hozir. A bu yaxshi-ku. Bu hayotimiz yaxshi degani bu. Odamlarni qo'shiq etkisi kelyaptimi? Bu endi tinchligimiz zamonidan bir taraflari, bilasizmi? Hayotimiz unaqangi boshqa nimalarga nisbatan mundoq qarasangiz notinchlik nima o'zi bugun dunyo notinch. Albatta hammamiz ham biz ham befarq bo'lishimiz kerak emas, biz ham har doim mana shu dunyoda bo'layotgan narsalarni ko'rib biz ham kuyinamiz. Lekin O'zbekistonimiz tinch bo'lgani uchun yoshlarimiz qo'shiq etsin, bu yaxshi-ku. Bir tarafdan yaxshi, bir tomondan endi talantlilar etsa bu undan ham yaxshi bo'lardi. Oldin suhbatlashganimizda men so'ramagan ekanman, siz yoshligingizdan qo'shiqchi bo'laman deb orzu qilganmisiz yo boshqa kasbni ham egallashni o'ylaganmisiz? Hech qachon men qo'shiqchi bo'laman deb orzu qilganim yo'q. Men o'sha paytda endi 70-chi yilda men o'ylardimki, bu sahnaga chiqish uchun bir 2-3 ta konservatoriyani kamida bitirish kerak deb shunaqa deb o'ylardim. Maktabni bitirganimda ham men ximiya fakultetiga kirmoqchi edim. Men ximiyani juda yaxshi o'qirdim.
уже университетке документларым көтәрүп барганмын. Ләкин ошанда физиканы тапшырыш керек, физикадан азгына сусайганрак идем, ошанча курктым. Ташкентта мы дайланып келип, скверде ошо ниманы көрүп калганмын. Өзү яшьлигимде ашулай түшү яхшы көрөрдүм, ләкин ошо дәрсләрнең арасында, ошо танафсларда кызлар менен йыгылып, ошо кинодагы айткан кошукларны, кин кинолардагы кошукларны яхшы айтардым. Кызлар менге машина айтып бер, машина айтып бер деп илтимас кылышарды. Ошо хис кылардым, канакандыр кабилиятым барлыгын, ошо эслеп калыш, ноталарны таза этиш, ошо нималарны. Lekin bu uchun o'sha nima deydi bir konservatoriya kamida o'sha maktablarni bitirish kerak deb o'ylardim. O'sha e'tiborga nima ko'zim tushganda e'lon, kichkinagina e'lon. O'sha O'zbek konsertga yosh talabalarni mana shu konkursdan o'tishga taklif etishgan edi. O'sha bir narsa menga ko'zimga tushgani musiqiy tarbiya shart emas deb qo'yilgan edi. Mana shu narsa menga shu yuragimga jiz etdi, bordim. Hech kim bilmagan, onam ham bilmagan, opalarim, opam bilmagan, singlim bilmagan, hech kim bilmagan. Men o'zim borganman, ichimdan shuni hukm qilganman o'zimga. Ko'zimni chirtib, o'zim ham yomon qo'rqoman. Hozir ham sahnaga chiqsam titrab chiqaman. O'sha paytda ko'zimni chirt yumib chiqqanman. O'sha Botir Zokirov komissiyada o'tirgan edi, o'sha nima kengashdi. Yana taniqli kompozitorlar, so'z ustalari, o'sha O'zbek konsert direktorlari chiqqanman. Rus tilida, o'zbek tilida qo'shiq aytganman. O'sha rus tilini, o'zbek tilini mukammal bilganim uchun mana o'sha nimaga O'zbek konsertga olishgan. Keyin yana o'sha Navoiy shahridan bitta qizimiz kelgan, Olmaliq shahridan, Toshkentdan. Mana shu yana to'rtta qiz qilib bizani o'sha to'rtta sado degan ansambli eslaymiz. Mana bu Botir Zokirovning bir qo'shig'ida la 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 degan bir ayol ovozi bor. O'sha siz emasmi o'zi? Yo'q, etta la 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 bu Luiza Zokirova aytganlar. Lekin bizni konsert vaqtida Luiza Zokirovaga ham endi o'sha paytlarda taniqli nima edi, endi biz endi boshlayotgan sado ansambli bizni o'sha sahna orqasida ularga nima qilishardik. Podpevka qilib, o'shalarning qo'shiqlarini bezatib o'sha sahna orqasida la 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 degan so'z nimalarimiz aytib turardik. Siz afsuslanmaysizmi ashulachi bo'lganingizdan? Yo'q, Xudoga shukr deyman, chunki shu mana shu sahna orqali men dunyoni ko'rib chiqdim, bilasizmi? Odamlarning orasida bo'ldim. O'zimni angladim, odamlarni anglashni his qildim, nima urindim. Endi qandoq qo'limdan kelganini endi tomoshabinlar o'zi nima qiladi-yu, baho beradi, lekin hech qachon men nolimayman, Xudoga shukr deyman. Nimaga so'rayotganim sababi? So'rayotganim sabab biz hozir maqola yozsak internetga tagida izohlar joyi borda, har kim izoh yozishi mumkin. O'sha yerda o'ta bepisand, ey artist bu, artist ham odammi? Artist deb juda bir bepisand, haqoratomuz gaplar kelaveradi. Endi bilaman, men o'zim ham bundoq bir xil nimalarga qarayman, kommentariyalarga. Bu internet bu shunaqangi narsa. Hamma o'sha yaxshimi, yomonmi, hamma o'sha nimalarga nima o'zini nima qiladi. Endi nima deysiz buni? Oldin nimaga yozishardi? Bizlarga vaqti paytimizda internet yo'q edi, hojatxonam devoriga yozilardi bunaqa gaplar. Yoki bo'lmasam anonimni nima deydi-yu, xatli yozishardi. Nima qo'l qo'ymasdan, kimligini nima qilmasdan, ko'rsatmasdan. Endi bu insoniyat nima deymiz? Odamlar shunaqa. Kimdir yoqtiradi, kimdir yoqtirmaydi, kimdir nima deydi, hurmat qilib yozadi, kimdir behurmatli qiladi. Endi bu tarbiyaga bog'liq deb o'ylayman. Nima bilan bandsiz hozir shukrlarda? Bir qo'shiq yozyapsizmi? Nima qilasiz? Qo'shiq hozir biz qo'shiq yozmayapmiz, lekin eski qo'shiqlarimizni yangitdan bir deb o'ylab turibmiz. Endi hozir studiyamiz yana ozgina ishlab ketyapti. Endi Vladimir Baramikov mani direktorim, birga ko'p yil ishlagan biz. Hozir ozgina kasal bo'lib, Moskvada edilar, o'sha ishlamini ham ozgina kasal. Hozir endi o'zlariga ozgina kelyaptilar, nima qilib, lecheniyalarni olib. Kim biladi, endi u yoqqa chiqib turibmiz, agar albatta chaqirishsa, tomoshabinni sog'inib, taklif etishsa boramiz xizmatlarga. Qanaqangidir nima chiqishlarga, juriylarga borib turaman. Mana shu yosh nimalarni konkurslarida, yosh xonandalarni konkurslarida yaqinda mana juriyda bo'ldim, o'tirdim. Juda xursand bo'ldim. Kichkina jajji, o'sha 4-5 yoshdan boshlab 17 yoshgacha shunaqangi jajji talantlarimiz bor, qo'shiqli aytishyapti. Juda xursand bo'ldim o'sha juriylarga ham chaqirishsa. Endi mana bu qiyming joyida bo'lsa kerak, o'sha bir
har doim men bilan bo'ladigan qo'shiq degan nima bor-da, jumlami kitobim bor. Ya'ni sizni doimiy o'zingizga ma'qul bo'lgan qo'shiqingiz qaysi shu? Biz bilganmiz, yomg'ir yog'di, ikki daraxt. Yana siz uchun muhim bo'lgan qo'shiq. Unutma meni. Endi bu men uchun, men o'zim hukm chiqazmaganman, muhim bo'lgan qo'shiq deb. Tomoshabinlar hukm chiqargan, bu meni nima deydi, bir pog'onali qo'shiqlarim bu, albatta bu Unutma meni va o'sha Yomg'ir yog'di, Saraton degan qo'shiqlarim, Baxtiyorim ketdi deb aytgan qo'shiqlar, lekin bu tomoshabinlar tomonidan ovoz berilgan qo'shiqlar desam bo'ladi. Meni o'zimni sevgan qo'shiqlarim bor meni repertuarimda, hech kim bilmaydigan qo'shiqlar, o'tib ketgan qo'shiqlar, bir ikki marta yo bu yoqda ekranda nima chiqishlarimni qilganman, lekin tomoshabinlar nima deydi, tomoshabinlarni yuragidan joy olmagan qo'shiqlarim, o'zim sevgan qo'shiqlarim bor. Masalan Kuz gullari degan qo'shig'im bor, juda yoqtiraman o'zim. So'zlari juda ham yaxshi edi. Ozgina aytib bering, balki men toparman bir joyda uni. Na ko'rdingizmi, siz ham eshitmagansiz. Jo, unaqangi ommaviy bo'lib ketmagan qo'shiq. Hozir endi eslash kerak. Eslang, kuz gullari. 12 yildan beri aytmagan qo'shig'im bu. Endi naqoratini eslasam hozir. Kuz gullari, o jar gullar, unutolmas orzularini. Uyog'ini eshitmay hozir eslolmayman. Kuz gullari, o'jar gullar. Endi ma'nosi yaxshi, juda ham so'zlar. Ma'nosi o'sha kuz gullariga hech qachon bulbullar qo'shiq etmaydi. Chunki bulbullar bahorda, o'sha gullarga, bahorda, yozda gullagan nimalarga qo'shiq etishadi. O'sha kuzda, qishda, qahratonda ochiladigan gullar, ular hech qachon bulbullarning ovozini eshitmas ekan. O'sha orzulari o'sha bulbullarning ovozini eshitish ekan. O'shaning uchun o'jar gullar o'zini nima deydi, yashashga intiladigan qo'shiq, o'sha gullar, o'sha qahratonda ham gulliydigan gullar. Mana shunaqa juda so'zlari bir falsafali, juda chiroyli so'zlar ham. Gapirishga ham nima andisha qilaman, tengdoshimiz siz bilan. Endi men sizni bir kuz guli deb muqoyasa qilmagan bo'lardim-da, baribir ham o'sha bahoriy. Men o'zim bahorni yaxshi ko'raman, o'zim qishda tug'ilgan bo'lsam ham baribir bahorni yaxshi ko'raman. Endi eng sevgan faslim, lekin mana shunaqangi qo'shiqlar ham bor. Kuz gullari, o'jar gullar. Mayli, mana shu keyingi kunlarda sizga bo'lgan bir ehtirom o'z-o'zidan chiqdi odamlarning izohlarida. Mana kimlardir manmanlik qilib kiyimini maqtayotgan, kimdir yagona yulduzingman deyotgan paytda ko'pchilik sizni eslashdi. Mana Kumush Razzoqova bor bizda deb. Mana sizga e'tirofda Kumush xonim, men sizga yetkazyapman bir. Rahmat. Bir telefon kabeli kabi. Rahmat. Nima deysiz, boringizga shukr, rahmat. Rahmat, sizga telefon qilganingizga rahmat. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Kumush Razzoqova ijrosidagi Kuz gullari qo'shig'i eshitirishimizni davom ettiradi. Bulbullar tark etar bog'larni, xazonlarga ko'milar yo'llar, tunlar o'tar, kunduzlar o'tar, hamon kutar sabrli gullar. Qish keladi, qilichin qayrab, vujudini qaqshatib dami, ammo sovuq qahridan qattiq mezon gullarining yalami. Kuz gullari, o o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini. Kuz gullari, o o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini. Ey tabiat o'jar gullarga, bulbullar aytsinlar so'zini, toki orzu armoni bilan unutishsin gullar o'zini. Qish keladi, qilichin qayrab, vujudini qaqshatib dami, ammo sovuq qahridan qattiq mezon gullarining yalami. Kuz gullari, o o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini. Kuz gullari, o o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini.
kutar, lekin hamon kutar bulbullarni, bag'ri tosh qish sovutgan gullar. Qish keladi qilichin qayrab, vujudini qaqshatib dami, ammo sovuq qahridan qattiq mezon gullarining alami. Kuz gullari o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas qayg'ularini. Kuz gullari o'jar gullar, unutolmas orzularini, taqdirga bosh egisi kelmas, oshkor etmas. Boş egisi gelmez, hoş görmez kaybolarını.